o'limga olib kelgan virus tarqalgan kruiz kemasi borti Cabo Verde sohili yaqinida MV Hondius bortida hantavirus tarqalishi qayd etildi. Kema 2026-yil 1-aprelda Argentinadan yo'lga chiqqan. Bir yo'lovchi 11-aprelda kema bortida vafot etdi. Xayrli tong. Sizlarni xabardor qilish mening og'ir vazifam. Yo'lovchilarimizdan biri kecha tunda to'satdan vafot etdi. Juda fojiali bo'lsa-da, bizning fikrimizcha o'lim tabiiy sabablar tufayli bo'lgan. Men hech kimda kasallik alomatlari namoyon bo'layotganini ko'rmadim. Lekin afsuski, bir kishi 12-aprel kuni olamdan o'tdi. Biz San-Helena orolida kemadan tushganimizdan so'ng o'sha insonning rafiqasi ham vafot etdi. Biz boshqa yo'lovchilar bilan ko'p muloqot qilgan edik. Shuning uchun menda ham ularning kontaktlari bor. Hozir ularning bari karantinda va zarur ehtiyot choralari qo'llanilmoqda. Shundan keyin kamida yana bir o'lim holati qayd etildi. Bir necha yo'lovchi kemadan evakuatsiya qilindi. Ularda rasmiylar o'tkir simptomlar deb ta'riflagan belgilar kuzatilgan. Hantavirus simptomlari grippga o'xshashi mumkin, jumladan isitma, mushak og'rig'i va bosh og'rig'i. Virus odatda zararlangan kemiruvchilar bilan aloqa orqali yuqadi. Ularning axlati, peshobi yoki so'lagi orqali. Virus odamlarni jiddiy kasal qilishi mumkin va ayrim hollarda o'limga olib keladi. Jahon Sog'liqni saqlash tashkiloti ma'lum qilishicha, virusning odamdan odamga yuqish holatlari kam uchraydi va keng jamoatchilik uchun xavf pastligicha qolmoqda.